Guvoh bo'lib qolasan, yigitlar, yoshlar safarga chiqadi, dam olgani. Kimdir o't yoqayotgan, kimdir karishka yotayotgan, kimdir bir ovqat tayyorlash bilan harakat qilayotgan, kimdir suv olib kelayotgan, kimdir yonboshlab yotgan bo'ladi. Hammasi bir xil pul tashagan. Bu ekspeditsiyani u uyushtirgani yo'q, yonboshlab yotadi. Qayoqdan shunaqa bo'lib qoldi. Kunlarda birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zining sahobalari bilan safarga chiqqanlarida bir joyga to'xtashdi, ovqatlanishlik kerak bo'ldi. Shunda bir kishi payg'ambarimizning sahobalaridan alayya zabuhuha, qo'ydi men so'yaman dedi. Ikkinchisi alayya salhuha, men terisini shilaman. Uchinchisi alayya tabuha, men pishiraman dedi. Muhammad alayhissalom va alayya jamul xato, men o'tni yig'ib kelaman. Ya Rasululloh, biz o'zimiz kifoya qilamiz bu ishga dedi. Deganda payg'ambarimiz aytdilar: A'lamu annakum takfunani, bilaman kifoya qilishingiz. Walakinalloha yakrahu an yara abdahu mutamayyizan ala aqronihi. Bilaman, men sizdan eplashinglarni. Chunki payg'ambarimizga xizmat qilishlik sharaf bu. Rasululloh bilan birga turishlik sharaf.